Allah'a çok kromatlı abiturentler ve otanları. En yukarı neticeliğe erişken talebelerimiz bilen, yani abiturentlerimiz bilen demek hazır bittiğinde suhbatlaşıyoruz. Maslahatım demek bana şu videonun ahireye çıkabildi. Uzunla kızartırken kıynavetken sorularına gel, albatta cevap olasın. Prezidentimizin cevapları var. Hatta ki dehkanımız, dehkanlarımız matematikini bilgendeydi. Hazır ki talebelerine Kazakistan'da okşu. Kazakistan'da aladığımız ayı, Kazakistan'da belki de... Buradan bırakalım. 6 milyonları da Kürtçe'ye teşekkür ederim. Bu narsa bizni qadriyatimizga to'g'ri kelmadi. Target International School qadriyatlari ichiga kirmadi bu narsa. Bizning maqsad mana shu maqsadsiz yurgan shu pulni masalan to'g'ri yo'lga sarflab, bir nechta loyihalarda ishtirok etib, o'zini kelajagini abituriyent davrida qurish ekanligini tushunsin. Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, abituriyentlar va ota-onalar. Mana ismim Tursunov Sardor, Target International School'da matematika fanidan glavniy o'qituvchi hisoblanaman. Ya'ni IELTS sertifikatidan oldin matematika imtihonidan o'tib, muvaffaqiyatli o'tib, eng yuqori natijalarga erishgan talabalarimiz bilan, ya'ni abituriyentlarimiz bilan demak, hozir bitta-bitta suhbatlashamiz. Bu suhbatda demak, biz shu abituriyent jarayonigacha bo'lgan tayyorgarlik, imtihon jarayonigacha bo'lgan tayyorgarlik, undagi his-hayajonlar, imtihon jarayonidagi ichkaridagi muhit qanaqa bo'ldi, test jarayonlari haqida pulni shular haqida ma'lumot beramiz va bularni sizlarga o'zingiz uchun, misol uchun kerak bo'lgan ma'lumotlar yoki bo'lmasam o'zingiz uchun qiziqtirgan savollaringiz, imtihonga kirmagan o'quvchilarimiz bo'lsa, demak, shu imtihon haqida ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Maslahatim, demak, mana shu videoni oxirigacha ko'ringlar, o'zingizni qiziqtirgan, qiynayotgan savollaringizga albatta javob olasizlar. Xo'p, birinchi savolimizdan, demak, Aliga murojaat qiladigan bo'lsak, Ali, xo'p, Westminster universitetiga kirishingda qanaqa etapdan o'tding, qanaqa darajada tayyorlanding va unday his-hayajonlar haqida bir gaplashsak. Rahmat. Xo'p, qanaqa bo'ldi? 2 oy mobaynida tayyorlanganim. Mash Westminster misollari bo'yicha tayyorlandim. Va to'plamdan ko'proq tayyorlandim. Har xil masalalar ishlab именно mana shu imtihonga oid bo'lgan masalalarni ko'proq ishladim. O'tgan mana shu Westminsterni o'tgan yilgi imtihonlarda tushgan misollarni ham shu bo'yicha tayyorlandik. Qanaqa bo'ldi imtihon jarayoni? Masalan, borganingda qanaqadir pasport bilanmi, qanaqadir rasmiyatchilikdan bo'ldimi? Pasport qiyinchilik bo'lmadimi? Pasport boshida birinchi kutib turdi. Anaqa tashqarisida kutib turdi boshida. Keyin pasport bilan kirdi. Yuzni skaner qiladi. Skanerdan o'tganingizdan keyin kutib turadi, hamma o'tib olishini. Keyin hamma o'tib olgandan keyin xonaga olib chiqib ketadi tepaga. Jasurbek, menimcha adashmasam birga bordinglar imtihonga yo sizga oldinroq bo'ldimi? Ha, biz hammamiz birga bordik. Ya'ni 10-may kuni imtihon topshirdik. Hammamiz birga borib, bitta xonaga kirib joylashdik va imtihonlarni topshirib chiqdik. Qanaqa bo'ldi test jarayonlari? Masalan, nazoratchilar qanaqa etapda qo'riqladi yoki bo'lmasam kompyuterda bo'ldimi, yozmami testni qanaqa bo'ldi? Kompyuterda onlayn rejimda kompyuterda topshirdik. Nazoratchilar bitta xonaga 2 ta nazoratchi berilgandi. O'sha nazoratchilar kirganimizda bizga qanday qilib kompyuterda javoblarni belgilashni, yozma ravishda qanday kiritishni, hammasini bizga tushuntirishni, qandaydir savollar bo'lsa yoki login kodlarini kompyuterga kiritish bo'yicha savollar bo'lsa, qiynalgan o'quvchilarga, imtihon topshiruvchi abituriyentlarga o'zlari yordam berishdi. O'xtanbek, mana shu test imtihon jarayonida ingliz tilini o'rni qanaqa bo'ldi matematikada? Matematika imtihonida savollar ingliz tilida bo'lgani uchun baribir ingliz tili kerak bo'ldi. Oldindan qattiqroq tayyorgarlik ko'rganimiz uchun bu uncha qiyinchilik tug'dirmadi. Hayajon qanaqa bo'ldi ichkarida? Qanaqa hayajon? Hayajon bir kun oldin juda kuchli edi. Keyin imtihonga o'ziga bordik va kirganimizdan keyin, tanishtirgandan keyin sekin-sekin hayajonni bosib test jarayonida yaxshi ishladik deb o'ylayman. Islombek, siz mana shu loyihada qayerdan eshitdingiz va bunga qanaqa kirib qoldingiz shu loyihaga? Birinchi o'z abituriyat 2-yilni loyihasi YouTube'dan ko'rganman o'zi. YouTube'dan biznesga jalili webinar o'tkazgan ekan shu abituriyat 2-yilni loyihasi bo'yicha. Oldin matematikani prostitutaga endi o'qishga kirish uchun o'rganamiz deb o'ylardik-da endi shunaqa. O'zi matematika o'zi ko'p joyda kerak ekan. Matematika endi bakalavrda o'qib turib, magistraturani chet elga o'qimoqchi bo'lsangiz, matematika ingliz tiliga bog'liq joylari ko'p.
Shunga o'xshagan. Biznes treningga ozgincha yordam bo'ldimi masalan? Men bezdaka masalan biznes treningni o'tganlar, boshqa bo'lgan. Qanaqa bo'ldi? Biznes treningda foydasi qanaqa bo'ldi? Masalan, kitob o'qiysizlar, fikrlaysizlar, boshqa masalan biznes rejalar tuzasizlar, to'g'rimi? Baribir qo'shimcha biznes rejalar tuzasizlar. Mana shu biznes rejalarni tuzish jarayonida baribir logika bilan ishlaydi, to'g'rimi? Masalan, iloji yo'q. Biz majburmiz ishlatishga hayotda. Hattoki prezidentimizning gaplari bor, hattoki dehqonimiz, dehqonlarimiz matematikani bilganda edi. Demak, biz 10 sentner hosildan o'zi 2 barobar, ya'ni 20, 30, 40 sentner hosil olishimiz mumkin edi degan gaplari bor prezidentimizni. Xo'p, demak, ingliz tiliga bog'lasak, mana shuni. Qanaqa? Ingliz tilida qanaqa yordam beradi matematikaga? IELTS-da. Endi aslida men bu xalqaro universitetlarga kirish uchun ingliz tili va matematika endi kerak. Agar matematika o'zini bilib, o'zbek tilida o'rgansangiz matematikani test jarayoniga kirgan vaqtingizda tarjima qilishga qiynalasiz. Masalasi bo'ladi, misollari bo'ladi. Ingliz tilini ikkalasini billa barobar olib kelsangiz, agar matematikani ham ingliz tilini ham test jarayoniga kirganda qiyinchilik bo'lmaydi. O'kta aytib o'tganda tarjima qilish problema bo'lmaydi endi. O'ktam yetdika savolim bor, o'ktam bor. Mana shu ayrim o'quvchilarimizdan, ayrim abituriyentlarda hozir bosqichini sentrni tayyorlanayotgan ayrim abituriyentlarda shunaqa fikr paydo bo'lganki, IELTS-ni o'zi bilan men o'zi insecure bo'layman. Ya bu fikrga uncha qo'shilmasdim, chunki baribir IELTS kerak bo'lgan bilan matematika u hayotda doimiy kerak bo'ladi. Masalan, IELTS 2 yilga yoki institutga kirish uchun yoki chet elga ketish uchun kerak bo'lsa, matematika hayot davomida butunlay kerak bo'ladi. Bu har qanday kasbni egallagan taqdirda ham bu matematikaga hammasi bog'liq deb o'ylayman. Xo'p, abitur mana shu abitur 2-ning loyihasidagi matematikani o'rganishda, mana shu Westminster'ning institutiga kirishdagi matematikani o'qishda qanaqa yutuqlarga erishdingiz? Balki siz oldin tayyorlangandingiz, masalan, tayyor holatdagi qoyalarga nisbatan tayyorlangan oldin, ancha-muncha matematikadan xabaringiz bor kelgansiz. Mana shu kelgan vaqtingizda qanaqa yutuqlarga erishdingiz? O'zingizni oldingi bilimingizdan oldin o'qish jarayonida va nimani yo'qotdingiz? Yo'qotgan narsam bo'lmadi. Avvalgi bilimimdan ko'ra kuchliroq bilim oldim. Keyin bu joyda o'qishim eng yoqqan tomoni o'qituvchilar bilan yaxshi muloqot, darsdan boshqa payt ham xohlagan payt bir-biri bilan muloqoti yaxshi va har bir o'qituvchi motivatsiya bergani uchun menga shu joyi yoqdi. Islom bey, sizga navbatdagi savol beradigan bo'lsam, xo'p, sizga hozirgi talabalarni Qozog'istonda o'qishi qanaqa? Chet el bilan o'qishini bir solishtirib, nima qilib bersangiz, nima uchun Qozog'istonga ketyapti, nima uchun Amerika ma'qul? Siz qaysi tanlovni, sizga agar imkoniyat bo'lsa, sizni masalan Qozog'iston tanlagan bo'lardingiz yoki Qirg'iziston, Qozog'iston universitetlarini tanlagan bo'lardingiz yoki bo'lmasam Yevropa, Amerika universitetlarini? Top 50 talaymi qarang. Xo'p, endi Amerikani tanlagan bo'lardim. Nima uchun? Sabab? Chunki ta'lim kuchli. Ta'lim kuchli. Ta'lim endi Qirg'iziston, Qozog'istonning ta'limini endi bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Amerika hozir masalan IT sohasi rivojlanib ketyapti. Matematika, fizika, ingliz tili bilish shart. Top 50 talik, top 10 talik universitetga kirish uchun hali o'tgan yuqorida aytib o'tganingizdek, GMAT SAT u kerak. IELTS'dan 7.5 8 ball bo'lsa ham endi scholarship ko'p bermaydi. Agarda sizda GMAT yoki SAT sertifikatsiya ballaringiz yuqori bo'lsa, top daje Harvard, Stanford, MIT universitetlariga scholarship bitsa bo'ladi. Endi kontrakt endi qimmat, $65,000 turar kontrakt. Endi bu Qozog'istonda oladigan bo'lsa, Qozog'istonda bir ikkita tanishlarim o'qib perevod qildi O'zbekistonga. Endi Qozog'istonni tanlaydigan bo'lsa, endi Qozog'istonda prostata endi pul bilan kirish. Endi hozir eng avjiga chiqib yurish joyi. Pulni $2,000 bilan kirasiz. Bir yil o'qiysiz, perevod qaytib kelasiz $2,000. $4,000 ketdi. $4,000 ketkazgandan ko'ra bir yil yaxshilab, masalan, endi hozirgi xalqaro universitetlarga tayyorlaydigan abituriyent 2 yil loyihasi ochilgan va Target o'quv markazi shu yerga kelib turib $1,500 sarflab turib, bir yil o'qib turib,
business training ve matematik, İngiliz dili, ismim kursları var. Şu tutor iki yıl loyihası var. Şularda okup durup, ertege üniversiteye kirgenden ki uzunu, kentrayını uzun tuğlaşke imkan yaratsa bo'ladi da, şuna kılıp, eğer Kazakistan'a ketse, Qalbim sarlaydi. Adı 2000 dolar bilan kirdi deyilgan, o kishi 2000 dolar bilan kirsa, borib yashashchi 1 yil, 1 yil yashaydi yo'da, ketadi pul. Yana 2000 turmaydi. Perevodga 6000 ketdi. 6000 dollar ketib qoladi joyida. Agarda men O'zbekiston universitetiga tayyorlanib, matematik ingilizchasini kuchli o'qib, alsa yaxshi ballarni olib turib, o'zi o'qituvchilik qilib bo'lsa ham, endi kontraktini bemalol o'zi to'laydi-da, agar mana shunaqa qiladigan bo'lsa. Qurodan quraqqa 6000 dollarda ko'chaga tashlab ketib, endi bir tanishlarim bor, endi shu narsa ko'rganmi endi shu. Balki mana shu bu suhbatlar bekorga qilinmayapti. Bu suhbatlar misol uchun o'qituvchini maqtash yoki umuman urvini ko'p ko'tarish uchun emas. Bu narsa bizni qadriyatimizga to'g'ri kelmadi. Target International School qadriyatlar ichiga kirmadi bu narsa. Bizning maqsad rezultatimizni maqtanish emas. Bizning maqsad mana shu maqsadsiz yurgan, ayrim joylarga borib rezultat ko'rmagan o'quvchilarga, boshqasiga masalan borib rezultat umuman ko'rmay pul sarflab yurgan, baribir hamma pulni bekordan bekor topmaydi. Shu pulni masalan to'g'ri yo'lga sarflab, bir nechta loyihalarda ishtirok etib, o'zining kelajagini abituriyent davrida qurish ekanligini tushunsin abituriyentlar. Degan ma'noda qilinayotgan loyihalar, qilinayotgan mana shu planlar hisoblanadi bizda. Agar bizni ko'rib turayotgan abituriyentlarimiz bo'lsa, maslahat beramiz. Abituriyent 2.0 kelib, kirib просто kelib, tanishib, o'zingiz uchun ma'lumot olib ketsanglar ham, o'zingizlarda masalan fikrlash doirasi qanchaligi-yu, bu yerda o'qib yurgan bolalarning fikrlash doirasi qanchaligini solishtirgan bo'lardingiz, o'zgarishini, boshqasini, hammasini. Maslahat beraman, bir marta bo'lsa ham kelib ko'rishga. Ali, senga masalan bitta o'quvchi berdik, juda hali asablaydi, yeydigan o'quvchi deb aytsa bo'ldi. Qanaqa bo'ldi? O'qituvchilik qanaqa ekan? O'quvchilarga tushuntirganda bir xil mavzularni yaxshi tushunadi, bir xil mavzularni yaxshi tushunmaydi yoki unga tushunishi osonroq bo'ladi yoki qiyinroq bo'ladi. Shuni shunga sabr qilib, men sal tushunmagan mavzularini yana ham boshqacharoq yo'l bilan tushuntirib berishga harakat qilaman. Xo'p, kelajakdagi planlaring qanaqa? Masalan, universitetga kirgandan keyin, IELTS olgandan keyin, kelajakdagi planlaring? IELTS olgandan keyin, xudo xolisa ozgina dam olaman. Ayn tayyor. Go'bo, abituriyentlarga tekkanga sal bo'l. IELTS kuchlimi yo matematika? Qaysi biri kuchli? Endi matematikani yaxshi tushunadigan odam любой fanni tushunib olib keta oladi degan fikrdaman. E'tibor beramiz shu joylarga. Meni fikrim esa har bir qushda ikkita qanot orqali uchganidek, bitta qanotda hech qaysi bir qush ucha olmaydi. Faqat aynisi yoki matematika bilan ham o'qishga kirib, katta muvaffaqiyatlarga erisha olmaydi deb o'ylayman. Ayrim to'g'ri endi ayrim universitetlar bor, faqat aynisi o'zi bilan universitetga qabul qiladi. Lekin universitetga kirgandan keyin ham anchagina matematikasi qiynab, o'quvchilar ancha qiynalayotgan. Buni akalarimizdan eshitganmiz. Meni fikrimcha ikkalasini birday olib ketgan baribir yaxshi. Ustam, sizning fikringiz? Fikrimcha ikkalasini birday olib ketgan yaxshi, lekin baribir Ali aytganidek, matematikani ko'proq o'rgansa, boshqa fanlarni o'rganish muammo uncha bo'lmaydi. Tilni ham xuddi shunaqa oson o'rganadi deb o'ylayman. Chunki sen matematikani yaxshi bilasan, endi hammangiz yaxshi bilasizlar. Lekin sen ko'proq tajriba qilishda qiynaldingda. Shunga shu savolni berdim. Endi bu savol asl senga qaratilgan edi. Xayolini fikrini bilib oldi. Islom bor, sizdachi? Qanaqa IELTSmi, matematikami? Qaysi biri kuchli? Ikkalasi ham endi kuchli. Yo, bittasini tanlash kerak bo'lib qolsa-chi? Endi bittasini tanlash kerak bo'lib qolsa, endi ikkalasini tanlardim. Ikkalasi bo'lmasa bo'lmaydi, nima? Chet el chiqamiz, ingliz tili kerak. Universitet o'qiymiz, matematika kerak. Magistratura o'qiymiz desak ham, jumat kerak, SAT kerak.
ikkalasi ham bog'liqda, IELTS bo'lmasa, ingliz tili, matematika bo'lmasa. Bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Mumkin emas. Xo'p, demak, avdanimizga maslahatimiz matematika menga kerak, IELTS bilan yoki ikkinchi odam IELTS menga kerak, matematika kerak emas, men IELTS o'zi bilan o'sha kira olaman. Bu saviyasi, o'ylashi juda ham past bo'lgan o'quvchilarimiz gaplari hisoblanadi. Abituriyentlarni mana shu fikrdan yiroq qilish uchun ham mana shu loyiha tashkil qilingan asli. Ustoz shogird, mana bu abituriyentlarga ochiq suhbat degan ko'rsatuvlar tashkil qilingan targ'ibdi. Mana shu ko'rsatuvlardan, mana shu biznes treninglardan o'zingiz uchun xulosa chiqarasizlar degan umiddamiz va targ'ibga mana shu loyiha uchun kelib bir marta hatto matematika, IELTS, mnemonika, mental arifmetika degan kurslarimiz bor. Mana shu kurslarimizga ham bir kirib ozgina bo'lsa ham o'zingiz uchun nimadir olib ketishga erinmasangiz hayotda hech narsa yutqizmagan bo'ladingiz. Hayotda nimagadir erishmoqchi bo'lsangiz, baribir qiyinchilik bo'ladi. Bu qiyinchilikdan o'tish faqatgina o'zingizga bog'liq. Lekin biz bunga harakat qildik. Endi navbat sizlarda. Agar sizlar ham haqiqatda men kelajagimni targ'ibda ko'ra olaman, targ'ib bilan nimagadir erisha olaman desangiz, biz sizlarni mana shu loyihada kutamiz. Va eshiklarimiz sizlar uchun doimo ochiq. Bugungi suhbat uchun va bugungi Westminster'da bo'lajak talabalari uchun omad tilaymiz va IELTS imtihonlarida bo'ladigan IELTS imtihonlarida muvaffaqiyatli tilab qolamiz va ko'rsatuvimiz yakunlanamiz. Rahmat sizlarga, bolalar.